Assalomu alaykum. Baxti bekam, o'zi ko'rkam aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Dili yaxshi niyatga to'la Shirchoy dasturining ashaddiy muxlislari. Aziz tomoshabinlar, barchangizga kuningiz xayrli o'tishini tilagan holda, Shirchoy ko'rsatuv ijodkorlari yana faizli xonadoningiz mehmoni. Feruza, bu yil lola sayliga chiqdingizmi? Ha, o'tgan hafta oilamiz bilan chiqib keldik. Nechi xil turdagi lolani ko'rdingiz? Adashmasam, ikki xil, qizil va sariq. Juda ham kam ekan, lekin ma'lumotlarga qaraganda buni qarangki, Feruzaxon, lolaning 80 dan ortiq turi bor ekan. Juda ko'p-ku. Yana bir ma'lumot, 1630-yillarda Gollandiyada lola mania, ya'ni lolaga qiziqish juda ham ortib ketgan ekan, haddan ziyod. Bu yaxshi-ku, hamma joy go'zal, rang-barang gullarga to'la. Yaxshilikka yaxshi-ku, lekin hamma insonlar, barcha yashovchi aholi lolani yetishtirish bo'yicha qiziqib, shunga kirishib ketishgan va mamlakat iqtisodiy inqirozga uchragan va buni qarangki, vaqt o'tib, aynan ushbu lola savdosi bilan lolani yetishtirish bilan yana iqtisodiyot tiklangan ekan. Buncha ma'lumotni qayerdan o'qidingiz? Lolaga juda qiziqib qolibsiz-a? Mana planshetimni internetga ulanib oldim va foydali ma'lumotlar juda ham bisyor. Har holda sizga ham tavsiya etaman. Mana shu internetga kirganda faqatgina ijtimoiy tarmoqlarda emas, balki kerakli ma'lumotlarni ham o'qib turishni afzal. Rahmat. Sizni lolalar haqidagi ma'lumotlaringizga chalg'ib, kun mavzusi ham esdan chiqib ketdi. Hayya. Azizlar, bugun bizda kun mavzusi do'stlik. Bugungi mehmonlarimiz Oltin davrim teleserialining aktyorlari Qahramon Rahmatullayev, Sardor Sadullayev, Shahboz Boboqulov hamda Musulmon Yunusov. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum. Ko'rinishingizdan kayfiyatlaringiz a'lo. Har doimgidek. Mana har doimgidek deyapsiz. Har doim ham Shahboz hamda Musulmon oshxonada faolmi deyman. Endi kayfiyat nazarda tutdim, aslini olib aytganda yigitlarning qo'lidan faqat tuxum qovurish keladi, lekin hozirda o'zlarini sinab ko'rishsin, oshxonaga yo'l olishsin. Lekin men mana bu yerda juda ham ko'pgina masalliqlarni ko'rib turibman. Menimcha astoydil tayyorlanib kelishgan, to'g'rimi? Bugun qanday foydali nonushta tayyorlaymiz? Bugun mana qiymadan kotlet tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Masalliqlarni sanab o'tsangiz, marhamat. Demak, qiyma, to'g'rimi? Tayyor qiymani mana shunday kotlet qilib olamiz. Un, kotletni unga botirib olish uchun, pomidor bodring bezak uchun, menimcha, ko'katlar va kartoshkadan fri tayyorlaymiz. Albatta. Jarayonni boshlasak bo'ladi. Men sizlarga yordam beraman. Yomon chiqmaydi, xudo xolasa. Yordam kerak bo'lsa, tuxumdan keyingi birinchi ish desak bo'laveradi. Demak, birinchi ish hamisha yaxshi bo'lgan, to'g'rimi? Umid qilamizki, bu ham yaxshi bo'ladi. Albatta. Kecha yordamingiz bilan birga. Biz ham umid qilamiz, musulmon. Siz o'ylaysizki, yomon chiqmaydi. Biz umid qilamizki, yaxshi ham chiqmaydi. Balki mazali chiqadi, totli chiqadi. Albatta. Siz bir serialda do'stlarni bir ijro etgansiz rolini. Albatta. Hayotda ham, yanglishmasak, do'stsizlar. Bu borada to'xtalib o'tsangiz, kimmi, fe'l-atvori qanday? Qani qahramon boshlang. Fe'l-atvor yuzasida gapiradigan bo'lsak, fe'l-atvorni o'sha kinoda qanday ko'ringan bo'lsak, shu hayotdagi asl sardor, qahramon, musulmon, shahbozga 70% yaqin desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki rejissor ham ko'rganda hayotimda o'sha bolani o'zidan kelib chiqib o'sha rolga, ya'ni tanlash imkoniyat paydo bo'lganda o'sha o'zidan 70% ni ko'rgandan keyin tanlarkanda o'shanda ko'rdikki, bolalarni mana Shahboz misol shoir tabiatroq bola bo'lgan kinoda. Hayotda ham shoir tabiatroq desam yanishmagan bo'laman. Balki ko'rsatuvimiz oxirrog'ida hamta sher to'qib sizlarga ham yetib berishim mumkin. Shirchoy haqida, sher to'qib. Mana Shahboz, sizga yaxshi vazifa yuklatildi. Hozir bo'shib turmang. Oshxonada ish yo'q ekan sizga. Sher o'ylab turing, Shirchoy. Pomidor yoki bodring to'g'ragani yaxshi. Bundan tashqari o'zim Muqimiy nomidagi o'zbek musiqali teatrida faoliyat yuritmoqdaman hozirgi kunda, xor artist sifatida. U yerdagi ishlar ham ajoyib tarzda ketmoqda. Yaqinda yangi spektakllar sahnalashtirilmoqda u yerda, uchta. Qaysi? Chingiz Aytmatovni Sarvi qomat Dilbarim degan spektaklini hozirgi kunda sahnalashtirish ishlari olib borilmoqda. Rejissorimiz O'zbekiston xalq artisti Mirza Azizov boshchiligida shu spektaklga qo'l urganmiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda premyerasi bo'ladi. Unga albatta sizlarni ham, tomoshabinlarimizni ham taklif qilib qolamiz u premyeralarga. Undan tashqari hayotda boya do'stlik haqida gapirdiz, aynan shu serial orqali bular bilan birgalikda do'stlikni, ya'ni o'sha kinoda do'st bo'lib birga ijro etganimizdan keyin kino tugagandan so'ng ham bular bilan uzoqlashib keta olmadik. Negadir qanaqadir bir do'stlik rishtalari bizani bog'lab, hozirgi kungacha qo'ng'iroqlashib,
ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-birimizdan suhbatlashib albatta biz oila bo'lib qoldik desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hammamiz o'sha ustozimiz bilan birgalikda nima desam salkam 3 yil davomida bir joyda ijod qildik, bir joyda ishladik. Bu yaxshilikka bo'ldi hammasi. Institutda bitti, o'qishda o'qiganmiz, lekin salomatlik bor edi. Bu darajada bo'lmagan. Bu darajada bo'lmagan. Bu darajada yaqin bo'lmagan. Yaqin bo'lmaganmiz. Salomatligimiz bordi, ko'rganimizni ko'rishib turardi mana birgalikda leksiyalarda o'tirganmiz. Hattoki bu darajada bo'lmaganmiz. Buni bizga ush ta'sirga olish jarayonini o'zi ham ancha yaqinlashtirib desa bo'lmog'i bo'lmaydi. Chunki shaxsan O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan ustozimiz Faxriddin Shamsumatov tomonidan ushbu teleserial ga tanlanganimizni o'zi mana har birimiz shu bosh rol ijrochilari kamida 28 ta nomzoddan tanlab olingan. Oho, kamida. Endi menimcha u qadar qiyin bo'lmagan bo'lsa kerak rol ijrochi, chunki 70% o'zingizni o'zingiz o'ynagan. Albatta, albatta. Boshida qiyin bo'lgan. Boshida qiyin, qiynalganmiz. Qiyinchilik aynan nimada bo'lgan? Qiyinchilik aynan shaxsan o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, o'zimdagi yozilgan o'sha matnlarda yodlashim juda ham qiyin bo'lgan, har doim ishlatadigan so'zlar bo'lmagan chunki. Qanaqadir nanotexnologiyalar, mana shunaqa narsalar bo'lganligi uchun sal qiyin bo'lgan. Shahboz bilan ko'p partner bo'lganligimiz uchun bilaman, o'zim ham to'xtalib o'tsa kerak bu qiyinga hali g'azallar yodlash kerak bo'lgan joylar, chunki hayotda bu darajada ko'p yodlab yurmaganligi uchun, keyin to'qimalar ko'p bo'lganligi uchun. Shunaqa o'sha joyida sher to'qib ketadigan bolani o'sha rolni ijro etganman, lekin haqiqatan ham qiyin. Qiyin. Ularda qiyinchilik bo'lgan. Qiziq, qiziq hodisalardan shu ma'nig'i bo'lganki, bunda Sherozidirdi. Og'ir sher o'qib bo'lgandan keyin Sa'di Sherozi deb qo'yardi. Keyin bizani uyga, bizani xonamizga qarz so'rab kiraverardi. Keyin aytaman musulmon. Shuncha Sherozini tanishib borgan uchilidan qarzisi bo'lmaydimi? Sardor, siz hozirgi kunda nimalar bilan bandsiz? Qayerda faoliyat yurgizyapsiz? Hozirgi kunda Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrida o'z faoliyatimni olib boraman. Undan tashqari Barkamol avlod yoshlar ijodiyot saroyida ham shu yoshlarga asosan maktab o'quvchilariga aktyorlik mahoratidan dars beraman. Yosh bo'lishiga qaramasdan aktyorlik mahoratidan dars berish cho'chimayapsizmi? Endi albatta bu narsa cho'chitadi, o'ziga yarasha mas'uliyati bor, chunki ilk qadamlarini noto'g'ri tashlab qo'yishlarini xolamaymiz. Har qanaqa yoshlarni ham albatta lekin imkon qadar shunga yarasha izlanib, ko'proq har doimgidan ham ko'proq o'qib, ko'proq izlanib deganda va albatta ustozlarimizdan olingan maslahatlarni bir nima deydi, samarasini imkon qadar shu bolalarga berib, bir ulashmoqchiman desam mubolag'a bo'lmaydi. Ustoz bo'lish qanaqa ekan? Ustozlaringizni qadriga yetyapsizmi? Endi bilasizmi, jarayonlar ham bo'ldimi? Albatta, albatta. Bu ustoz, o'z ustoz degan so'zni bir mas'uliyatni o'zi ham kuchli bo'ladi. Katta bir hammaga ma'lum. Albatta, albatta. Shuning uchun o'zimni ustoz deb anaqa qila olmayman, lekin o'qituvchi sifatida imkon qadar shu metod bo'yicha darsni o'tishga harakat qilaman va albatta tajribadan imkon qadar shu ozgina bo'lsa ham tajribamdan ham ulashishga harakat qilaman. Olib yuborsiz. Musulmon bo'lar edi. Ana endi sizga to'xtalsak. Serialda ham shunaqa jim bo'lib yurardi. Hozir bu yerda ham jim. Hali ham o'sha rolingizdan chiqib keta olmayapsizmi? Yo'q, hayotda lekin. Endi bular hayotda Feruza Mustafayeva bilan birgalikda ko'p partner bo'lishgan, bir-birlarini yaxshi bilishadi. Siz qayerda faoliyat olib boryapsiz hozirgi kunda? Hozirda men O'zbekiston davlat yosh tomoshabinlar teatrida rejissyor yordamchisi bo'lib ishlayman. O'zi san'at oliygohini rejissura fakultetini bitirganman. Lekin aktyorlikka qiziqishim juda balandligi uchun seriallarda, reklamalarda suratga tushganman. O'ylaymanki, xudo xolasa hozircha faqat aktyor yo'nalishi bo'yicha ketyapman. Xudo xolasa yillar o'tib rejissura yo'nalishida mustaqil ish olib borish niyatidaman. Xudo xohlasa. Yigitlar, bugun bizda kun mavzusi do'stlik. Bir so'z bilan do'stlikka sizni ta'rifingiz. Do'stlikka ta'rif bir so'z bilan qanaqa? Sadoqat. Sadoqat. Sardor, do'stlikka ta'rif beradigan bo'lsa, do'stlikka to'g'ri bir so'z bilan ta'rif berish mumkin. Ham sadoqatga ham to'g'ri keladi, ishonch desa ham to'g'ri keladi deb o'ylayman. Ishonch. Ishonch. Yaxshi. Shahboz, oila. Bu do'stlarim meni oilam. Oila deb
tasavvur qilaman. Chunki hali ham bejizga aytmadim, biz bir oila bo'lib shakllandik deb. Asosan oila mavzusiga ko'p urg'u beraman. Bu yerdagi mana shu 3 nafar inson mani akalarim. Chunki eng kichkinasi kenja toy o'zim, men ham askotda akam. Kimdan ko'proq tanbeh eshitasiz? Qaybirlardan qahramon Sardor yoki musulmon? Hammamiz qahramondan ko'proq eshitamiz. Ichimizda eng qarisi qahramon. Otaxona ekanlar. Ko'rinishi yosh, lekin yosh qari. Shuni yuzingga aytolmaymiz. Musulmon, sizni ta'rifingiz? Men ta'rifim e'tiborda bilaman. E'tibor. Do'stlik bu e'tibor. E'tibor har doim do'stlarga e'tiborli bo'lish kerak. Mazasi qochib qoladim, yaxshi yutuqli taraflarim qanday vaziyatda bo'lishdan qat'iy har doim e'tiborda bo'lish kerak deb bilaman. Yo'qlab turish, e'tiborli bo'lish. Azgina amal qilsang ham yaxshi bo'ladi. Ovqatga ham e'tiborli bo'lsang yaxshi, lekin ko'p ketib qolmas. Yo'q, qalb tura olmay, ovqat joyida. Feruzaga ishonamiz. Xo'sh, Feruzaxon, oshxonada jarayon qanday kechmoqda? Nonushtamiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Deyarli. Ha, deyarli. Qarang, shunda ham baribir yigitlarni ayab, o'zingiz hamisha o'z zimmangizga olibsizda. Axir do'stlik haqida gap ketyapti hozir. Mana shu ham bir do'stlikni isboti, to'g'rimi? Do'stim uchun hamma narsaga tayyorman. Do'st bo'lsang yoningda tur. Mana ovqatimiz tayyor bo'lib qoldi. So'nggi jarayonlar yaqinlashmoqda. Bezak ishlarini olib borish lozim. Bezak ishlari. Men tayyor. Imstralar. Albatta, albatta. Seriyasi chiqmasin. Bezak yaxshi. Yigitlar, oxirgi marta qachon multfilm ko'rdinglar? To'g'risini aytsam, hozir sizlarga kulgili tuyulishi mumkin. Har kuni ertalab multfilm ko'raman choy ichayotganda. Uydagilar ham hayron bo'lishadi. Hali ham katta bo'lmading deysiz. Chunki multfilm ko'rsam, multfilmda ajoyib xarakterlar bo'ladi-da. Aynan kinoda ishlatadigan xarakterlarni multfilmdan topsa bo'ladi. Buni bizga institut paytida o'qib yurgan paytimizda Shoira Hamid ustozimiz aytgan edilar. Multfilmdagi xarakterlar haqiqiy xarakter, sof xarakterlar bo'ladi. O'shaning uchun har kuni ertalab multfilm ko'raman. Qadrli do'stlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Bizning foydali, ajoyib nonushtamiz tayyor bo'ldi. Otabek, marhamat, hozir tatib o'zingiz baho berasiz. Albatta. Shahvoz, mana shuni yigitlarga berib yuborasiz. Ilhom keldi, misli soy, efirda yana shir choy. Oling. Shoir tabiati. Bir amalla to'g'rilar. Vazifani uddalabsiz. Qisqa bo'lsa ham, lekin ma'nosi bor. Ha, ma'no bor. To'xta, yana bitta ayting, yodlab olay. Yana aytayman. Ilhom keldi misli soy, efirda yana shir choy. Yaxshi. Keyingi ko'rsatuvlarda aynan shunday boshlaymiz. Qani endi yigitlar boshlab berasizlar. Qani ovqatni boshqacha bo'lib bezatishgan. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Albatta. Haqiqiy nonushta bo'ldi. Bunaqa endi mazali nonushtadan keyin musulmon endi sizga ham bir ijodiy qirralaringizni eshitmasak bo'lmaydi. Chunki juda ham kam gapirdilar. Albatta, nonushtani yeb oyimiz bizga tayyorlaydigan taomlar har kuni ertalab esimizga tushib ketdi. Ota-onamiz hamisha baxtimizga sog'omon bo'lsin deymiz har doim inshaalloh. Dunyolar kerakmas yonimda bo'lsa. Ajinlar yarashgan xush chiroyligim. Shodligi bir dunyo jilmayib kulsa, onam boyligimdir, otam boyligim. Arzigay ularga bo'lsa jon fido, ularsiz adoman, gadoman, gado. O'zing panohingda asragin xudo. Onam boyligimdir, otam boyligim. Albatta, onajonlarimiz baxtimizga hamisha bor bo'lishsin. Yigitlar, sizlarga katta rahmat. Juda ham xursand bo'ldik sizlarni mana shu dasturimizda ko'rib. Qolaversa foydali nonushta uchun, ajoyib suhbat uchun albatta kelgusidagi ishlaringizga rivojlar tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat. Eng muhimi qalbingizni ijod qilish zavqi hech qachon tark etmasin. Rahmat. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, barchangizga a'lo kayfiyat tilagan holda Milliy telekanaldagi Shirchoy ko'rsatuvini davom ettiramiz va biz ayni daqiqalarda chin ma'nodagi sport yulduzlarini kutib oldik. Demak, tanishing taniqli boksyor Shohjahon Ergashev hamda ko'plab xalqaro turnirlar g'olibi. Qolaversa, mashhur bodibildingchi Abdurashid Jalolov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush keldik sizlarni. Shohjahon, sizni avvalo g'alabalar bilan tabriklaymiz. Feruzaxon, bilasizmi, Shohjahonga shunday bir ijtimoiy tarmoqlarda ta'rifni yaqindagina o'qidim. Nokautlar shahzodasi deya. Chunki har bitta bir musobaqalarda
техник нокаут ва оддий нокаутлар билан ғалаба қозонган экансиз. Бу тарифи ўзингиз эшитдингизми шу кунгача? Энди айтишади, кўпчилик нокаутчи боксчи. Энди биласизми, бу ҳаммаси аввало табрик учун раҳмат, бу фақат мани ғалабам эмас, бутун Ўзбекистонимизни, халқимизни ғалабаси. Ман раҳмат айтмоқчиман қўллаб-қувватлаб турган инсонлар учун. Нокаутчи бўлишимга сабаб бу менга табиат берган қобилият. Неъмат бўлса керак, манимча, қобилият. Но ҳаракат қиляпмиз, ўзимиз устимизда ишляпмиз. Энди сирлари борми шу нокаут қилишга ҳам дейлик? Нокаут қилишнинг сирлари энди айтмасангиз керак, лекин бор-а ҳақиқатан. Йўқ, биласизми, ҳамма нарсани замирида, тагида меҳнат ётади. Меҳнат қанча кўп меҳнат қилсангиз, манимча олдига инсон битта мақсад қўйиш керак, ўша мақсадга илтиниш керак, кучлироқ. Мен ҳам ўша олдимга қўйган мақсадим шу рақибларимни ўша рингда биласизми, боксда 10-12 раунд жанг ўтқизсангиз, ҳакамларнинг қарори билан ғолиб номи аниқланади рингда. Мен устозим, дадам, биринчи устозим, дадам айтадилар, шундай бокс тушун керак, ринга чиқиб ҳакамларга иш қолмаслик керак деди. Мен ўша устозимнинг, дадамнинг айтган гапларига риоя қилиб, ўша ҳакамларни ишсиз қўймоқчиман. Қаттиқ камар бог'лагансиз бунга. Охирги бўлиб ўтган жангингиз қайтади. Жангдаги қийинчиликлар, рингдаги қийинчиликлар қолаверса, рақибингизнинг кучли томонларини ҳам сўзлаб берсангиз. Охирги жангим 28-апрель куни Нью-Йоркда, ўша машҳур Баклей Сентрда бўлиб ўтди. Биласизми, ўзимда ҳам жуда ҳам кучли ҳиссиётлар бўлди бу жангдан олдин, бу жангдан кейин ҳам. Чунки бундан анча йиллар олдин, 2004-йилми экан, Майвезер билан Забжуда боксга тушганда, ўша Америкада энг катта ўша саройда мен дадам билан ўтириб, боксни уйда томоша қилганман. Ўша пайт мен ҳеч қачон ўзимга тасаввур ҳам қила олмаганман, худди ўша залда ўша кечада мана шу олтин камар учун жанг қилишди ва ўша кечада ўша Забжуданин ўзи ўша залда ўтириб мани қўллаб-қувватлаб туришини. Бу жуда ҳам қандайдир бир бошқача ҳис-туйғу бўлди. Ҳаммасидан яхши ўтдик. Мана шу спорт турига кириб келишингизга нима турки бўлган? Нечи ёшингиздан бошлаб шуғулангансиз? Спорт турига кириб келишимга сабаб ўша кичкиналигимда ёш бўлганман, шу 4-чи синфлигимда кириб келганман, лекин ундан олдин гимнастика билан шуғулланганман. Футбол ўйнаганман, профессионал футбол. Кўпроқ отам сабабчи бўлган, чунки оилада битта ўғил бўлганман. Дадамни хоҳ ўйлаган нарсаси ҳеч бўлмаса ўзини ҳимоя қилиш ўрганади деган мақсадда мени бокс соҳасига олиб келган, чунки битта ўғил бўлганман, олдида акаси ё укаси ёқ. Мен Фарғона вилояти Бешариқ тумани Рабқон қишлоғида туғилганман. Энди биласизки, қишлоқларда одамларда дунёқараши ҳам бошқачароқ бўлади. Билмадим қайси тарафларини ўйлаган отам. Ну, энди сизга ғамхўрлик сифатида бир ёндошган эканлар, шубасиз бу. Энди баъзан спорт билан баъзан ўғил бола шуғулангани яхши, чунки спортда умуман ёмони бўлмайди. Ҳам жисмонан, ҳам ақлан соғлом бўлади. Мен мана эрталабда балким дадам кўриб тургандир, шу кўрсатди. Раҳмат айтмоқчиман дадамга. Тўғри йўлга мани олиб келганлари учун. Сизнинг ютуқларингиз албатта бизни фахримиз десак муболига бўлмайди. Ҳар доим юртимизни ва ота-онангизни юзларини йорух қилиб юриш бахтсизга насиб этсин деймиз. Раҳмат. Абдурашид, сизда ҳам ютуқлар анча-мунча залворли. Уларга тўхталиб ўтсангиз. Авваламбор биринчи ютуғимни Россия Федерациясига ўтқизганман. Биринчи Россияга борганимда унда ҳам отамга айтганман, ада мен мусобақага қатнашаман. Худо хоҳласа ўрин олиб, кейин Тошкентга кетаман деганман. Адам қўйсанчи болам, менга бунақа нарса керак эмас деган. Ишонмаганлар-да ҳеч қашон. Чунки Россияда битта ўзбекманми? Йўқ. Худога шукр, ҳаммаси яхши ўтди. Тайёрландик, ўша имконият борича тайёрланиб, отам нима камчилик бўлса, ҳаммасини қилиб берганлар. Қатнашдик, ризқимиз бор экан. Худога шукр, ўша ёрдан медал олиб,
vasanga qaytganmiz. Yaqindagina o'tkazilgan o'sha bodibildingchilar chempionatida ham yanglishmasak 2-o'rinni egalladingiz. 2-o'rinni egalladingiz. Bu o'rinlarning tasnifi nimaga bog'liq? O'rinlar tana tuzilishining proportsiyasiga ham nimasiga yoki har birta muskulni ko'rinishi, uni ko'rsatib bilish Turkmanistondan yaxshi formali bolalar keldi, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan kelishdi. O'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, bolalar hammasi yaxshi chunki mana xabaringiz bor, Mikhail Arnold klassikda chempion bo'lib kelgandan beri bizani Osiyoga qiziqish juda ham ko'pdi. Qancha ko'paydi? Ko'paydi, ko'paydi. O'shanga biz Osiyo chempionatini bizga o'tkazishni bilib turib, Osiyodan juda ko'p sportchilar kelishdi. Shuni bilishdi, Rossiyadan ham chiqmagandi bunaqa chempionlar. Bizdan chiqdi, o'shanga ham O'zbekistondan chiqdi shunaqa chempion. Qani nima siri bor ekan bilan kelishdi, har doim bunday qiziqib, va bilada qanaqa ekan deb qiziqib kelishdi baribir. Qiziqarli o'tdi, ko'rgan bo'lsangiz. Bu sport turi bilamiz, bizga yangicha sport turi uslubi bo'lib kirib keldi. Avvallari bu sport turini bobolarimiz, polvonlar, polvonlar mashqimi shunaqa deb atashgan, to'g'rimi? Pahlavonlar sporti deb atashgan. Aynan mana shu sport turini tanlashga sizga ham shu savol bilan murojaat qilaman. Nima sabab bo'ldi? Nega boks emas, nega karate emas? Va yana bir savol, mana shu sport turi bilan shug'ullanish uchun bolalikdan tayyorlab borish kerakmi inson o'zini yoki yosh kattaroq bo'lgandan keyin shug'ullansa ham bo'ladimi? Farqi yo'qmi? Yo, endi odam o'zini qiziqishi bo'ladi baribir yoshlikda. Biz yoshlik nisbatimizda ayniqsa Terminator filmi bo'lardi. Arnold Schwarzenegger. Bilsangiz kerak. O'shandan ko'rib qiziqish hosil qilib shu mana shu darajaga yetib keldik. Mana Feruza avvalgi dasturlarimizda mehmon bo'lgan Mikhail Valinkin menda shunaqa ishonch bo'lgan, mas shunda sahnasiga chiqqanimda Arnold Schwarzenegger kelib meni tabrikladi, hattoki turmush o'rtog'iga ham aytgan ekanda, shunda ishonch bilan, nahotki yutishingizni qayerdan bilgansiz deganda, yo'q, meni o'zimda ichki yutishimga hissiyotim bo'lgan deyshgan. Siz misol uchun mana shunday musobaqalarga chiqqanda qalbingizda nimalar kechadi? Umuman tayyorlanish jarayoni sizda qanday yo'lga qo'yilgan? Avvalambor birinchidan kamchiliklarni qoplashga uchun kamchilikni o'ynay qarab ishlaymiz. Anaqada kamchilik qat sezsam o'shani to'ldirishga harakat qilaman birinchidan. Ikkinchidan pitanaga yaxshi qarayman. Iste'molga. Iste'molga shu oldindan niyat qilib boraman, shu yaxshiroq o'rin olib, ikkinchi o'rinni hech qachon o'ylamaganman. Faqat xudo xohlasa birni olaman deb kelardim. Shu birni olaman deb musobaqadan musobaqacha tayyorgarlik ko'raman shunga qarab. Shohjahon, sizdachi, ringga chiqishdan oldin qanday kechinmalar o'tadi sizdan? Men ringga chiqishdan oldin to'g'risi yutqizib qo'yishdan juda ham qo'rqaman. Shunaqa xayollar keladimi? Albatta, qaysidir bir tarafdan yutqizib qo'yish, men hech qachon sportchi karta kiyib qolishdan qo'rqmaydim ringga chiqib. Yutqizib qo'yishdan, chunki ustozlaringiz, ota-ona, butun xalq, prezidentimiz hamma bizga qarab ishonch bildirgandan keyin shuncha odam orqangizda turibdi, ularni ishonchini oqlash kerak birinchi o'rinda. Masalan, ustozingiz siz bilan bitta jangga biz 4 oy, 5 oy tayyorgarlik ko'ramiz. O'sha har bitta kunimizni, har bitta soatini reja bo'yicha olib borib tayyorgarlik ko'ramiz janglarga. Ustozingiz oldingizda turadi, o'sha oylar, 5-6 oylar bu kichkina vaqt emas. O'shanaqa paytda o'ylaysiz, endi ustozingizni ham ishonchini oqlash kerak butun vatanda. Shuncha yutqizib qo'yishdan qo'rqaman. Men chiqaman, o'shaning uchun hech qachon bir qadam orqaga qaytmayman. Faqat oldinga boraman, chunki biz kim avlodligimizni, biz bobolarimiz nima ish qilganligini tarixda o'qisak, juda ham bizga katta meros tashlab ketishgan. O'sha narsalarni o'qiganimda ikki martalab his tuyg'ularim kuchayapti, o'sha g'alabaga bo'lgan. O'zi yaxshi niyat bilan, ishonch bilan boshlangan ish albatta ijobiy yetib keldi, to'g'rimi? Yigitlar, bizda bugun kun mavzusi do'st, to'g'rimi? Do'stlik haqida. Hozir sizlar ham mana shu do'st so'ziga bir og'iz gap bilan ta'rif bera olasizmi? Men do'stlik so'ziga faqat bitta narsa, bu ishonch. Ishonch deya. Ishonch, men shu narsani bilaman. Sizdachi? Do'stlikda avvalambor bu hamjihatlik, bir oila bo'lish, o'sha do'stlikni tushunaman.
Do'stlaringiz ko'pmi? Yo'q, uncha ko'p emas. Uncha ko'p emas. Sizda-chi, Shohjahon? Siz g'alaba qozonsangiz ham oldingizda turadigan, mag'lubiyatga uchrasangiz ham sizni qo'lingizdan yetaklaydigan bu hammasi eng yaqin do'st, ota-ona bo'ladi. Oila. Oila, ota-ona. Ularni qadrlash kerak. Shu o'sib keladigan yoshlarga birinchi muhabbat oilaga bo'ladi. Oilada oilani yaxshi oilani sevib ardoqlagan inson vatanini ardoqlaydi. Oilaga muhabbatni yaxshi qilish kerak. Bar o'sib keladigan bolalarga, o'g'il-qizlarga maslahatim ota-onani qattiq hurmat qilish kerak. Chunki vatan ostonadan boshlanadi deb bejiz aytishmagan. Juda ham to'g'ri aytasiz. Do'stlikka sizni ta'rifingizni eshitdik. Oldindagi rejalar, maqsadlar haqida ham o'rtoqlashsangiz, nimalarga tayyorgarlik ko'ryapsiz hozirgi kunlarda? Oldimizga maqsadlarimizni juda katta qo'yganmiz. Shu yil oxirigacha bo'lgan maqsadlarimiz yana ikkita jang o'tkazmoqchimiz. Murabbiylarimiz bilan maslahatlashib ko'ramiz, o'sha chempionlik jahonda mutlaq chempionlik kamari uchun ringga ko'tarilish niyatidaman. Shu yana vazn o'lchashda qandaydir bir bachkana qiliqlarni qilganlarni nokaut qilaman-da. Albatta, endi bilasizmi, vazn o'lchash marosimidayoq jang boshlanadi. Chunki g'alabaga birinchi qadam o'sha yerdan boshlanadi. Chunki raqibingizni ruhiy jihatdan yenga bilishingiz kerak. Ruhiy jihatdan kuchli bo'lgan inson jismoniy jihatdan kuchli bo'lgan insondan ko'ra kuchliroq hisoblanadi. Men o'ylayman, o'sha kuniyoq g'alaba qozonish kerak birinchi. O'sha nigohlar bilan qandaydir bir o'tli qarashlar bilan. Yaxshi, biz tilakdoshimiz, siz mana shu nokautlar bo'yicha qirol bo'lib keting. Qirol bokschi degan ta'rifga ega bo'ling. Abdurashid, sizni rejalaringiz, maqsadlaringiz haqida ham bilsak. Bizning rejalarimiz shu, xudo xolsa yil oxirigacha jahon arenalarida yaxshi natijalarga erishib, O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, niyatimiz shu. Albatta, yurtdoshlarimizning umidlari ham sizlardan juda ham katta. Xudo xohlasa, jahon ringlarida O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarasiz. Siz ham ko'plab musobaqalarda mana shu bayrog'imizni birinchilardan bo'lib, eng yuqori cho'qqilarga olib chiqasiz degan niyat qilamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Har doim g'alaba sizlarga hamroh bo'lsin va doim yuzingiz yorug' bo'lsin deb qolamiz. Ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun tashakkur. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, yorqin lahzalarga boy bo'lgan Shirchoq ko'rsatuvi davom etmoqda. Bizning navbatdagi 3-chi mehmonimiz esa Ask Doctor loyihasining psixologi Lola opa Yusupova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Rahmat. Shirchoqdan tatib ko'ring, marhamat. Rahmat. Lola opa, bugun bizda kun mavzusi, do'stlik mavzusi, shu uchun sizni ham mana shu savolimizga javob berishingizni istaymiz. Chunki sizdan oldin kelgan mehmonlarimiz ham mana shu savolimizga javob berishdi. Bir so'z bilan do'stlikka ta'rif bersangiz. Psixolog sifatida. Ha. Ishonch va har doim. Menimcha, balkim mendan oldin odamlar ham shu so'zni ishlatishgan. Ha, ko'pchilik ishonch so'zini ishlatishdi. Aksariyat. Aksariyat. Haqiqatan ham do'stlar ko'p bo'lmaydi. Aslida chinakam do'st balkin hayot davomida bitta, ikkita bo'lishi mumkin. Lekin shu inson shunaqa bo'ladiki, qaysi vaqtda, qachon paytda murojaat qilganingizda, shu odam har doim yordamga tayyor bo'ladi. Lekin bilasizmi, Nola opa, men qiz bolaman, mana qizlar orasida ko'pincha shunaqa gap bo'ladi. Siz ham eshitgan bo'lishingiz mumkin, otabek. Qanday gapiga qiz bolaning hech qachon o'rtog'i, do'sti bo'lmaydi deyishadi, to'g'rimi? Siz psixolog sifatida mana shu iboraga qanday qaraysiz? Menimcha, har bir insonning do'sti bo'ladi. Bu qiz bola bo'ladi, o'g'il bola bo'ladi, chunki inson shunaqa ijtimoiylashtirilgan shaxs, har doim qanaqadir yonida inson bo'lishi kerak, yordam beradigan, vaqtida kerakli so'z gapiradigan. Keyin psixologiyada shunaqa narsa borki, agar siz o'zingizni dardingiz bilan kimdir bilan dardlashsangiz, dardingiz yarim bo'lar ekan. Agar baxtingizni, xursandchiligingizni kimdir bilan dardlashsangiz, o'sha baxt, xursandchilik ikki barobar oshar ekan. O'shaning uchun shunaqa inson albatta bo'lishi kerak har bir odam yonida. Mayli u qiz bola, o'g'il bola, kimsiz inson do'st sifatida hisoblasangiz, bu siz o'zingiz tanlaysiz bu narsani. Lekin bunaqa inson bo'lishi kerak. Albatta. Aytingchi,
психолог сфатида одди инсон хам уша муносабат билдирайотган бир танишми билишми умма инсон қана қилиб чин достлигини аниқлаш мумкин. Мисол учун мен дейлик ульфатимни ошноғанимни ҳақиқий манга дўстми дўстмаслигини қандайдир психологик уни ҳатти-ҳаракатларини кузатиб туриб аниқла олишим мумкинми? Albatta, lekin juda ham yaxshi savol berdingiz. Haqiqatan ham bizani atrofda odamlarimiz ko'p bo'ladi. Lekin aynan qiyin vaziyatda bilib olish mumkin. Chunki o'sha inson o'zini muammosi bo'lgan taqdirda ham, lekin sizni muammoingizga sherik bo'ladi. Sizni dardingizga sherik bo'ladi. Misol uchun kechasimi yoki azonda ertalab murojaat qilganingizda ham, uxlayotgan bo'lsa ham, boshqa ish bilan band bo'lgan bo'lsa ham, shu inson sizni yordam berishga tayyor bo'ladigan inson bo'ladi. O'sha endi hayotda har xil vaziyat bo'ladi-ku, uni ham to'g'ri tushunish kerak bo'ladi. Uni ham oilasi bor deylik, boshqa vaziyatlari shunda o'zi xohlaydi, lekin vaziyat shuni taqozo qilganda. To'g'ri, lekin chinakam do'st o'zini muammolarini, o'zini bandligini albatta bahona topadi. Topadi o'zini oqlash uchun. Men hozir bora olmayman yoki o'zimni ishlarim bor va hokazo. Lekin chinakam do'st bunaqa narsaga qaramasdan ko'rib turibdimi, insonga yordam kerakmi? O'zini ishini tashlaydi. O'zini menidan voz kecha oladi-da, to'g'rimi? Kecha oladi va yana undan tashqari shunaqa narsa borki, do'stlik bu shunaqa bo'ladiki, bir xilda yillab ko'rishmagan bo'lishingiz mumkin shu inson bilan, lekin 10 yildan keyin yoki misol uchun mayli 5 yildan keyin telefon qildingiz, bu inson bilan shunaqa gaplashasizki, xuddi shu orada 5 yil bo'lmagandek. Yana o'sha samimiy gaplar, ilk xotiralar, bir xil fikr yurg'izish. Ya'ni men aytmoqchimanki, xuddi shu 5 yil orada o'tmagandek shu ikkita inson yana bir-biri bilan yaqin munosabatda bo'lib gaplashsa, o'sha ham bu o'ziga yarasha shu do'stlikni bir mezoni desa ham bo'ladi. Undan tashqari mana siz boya so'radingiz, qana qilib psixologik tarafdan aniqlasa bo'ladi. Odam bilan gaplashayotganingizda, misol uchun qiyinchiliklaringiz bilan sherik bo'lishingizni agar talab qilsangiz insonda, o'sha inson haqiqatan ham sizga ochiqchasiga gapiradi, balkin achitib gapiradi, balkin sizni ozgina ranjitib ham gapiradi, lekin ochiqchasiga gapiradi. Mana shu ham shu ochiq samimiy do'stligidan dalolat. Yoki bo'lmasam o'sha yechimni, muammoni aytayotganimda deylik, mana shunday tarzda o'tirsa, bu ham eshityapti, ha, yo'q, shunaqa bo'ldimi? Sen bunaqa bunaqa qilgan, bunaqa yo'l tutgan deb tursa ham, lekin mana shu hatto kishisi ham yopiq, yo'q, o'zing muammo, o'zing yetarli, mana o'z shunaqa muammolarim ko'p degan bir jest ham bu degani men o'zim eshityapman, lekin o'zimcha bilaman. Lekin seni muammoingni sen o'zing balkin hal top hal qila olasan, topasan yechimini. Undan tashqari mana qo'l harakati ham bo'ladi, ko'z harakati. Yana qanaqalarni shu bittasi mana shunaqa qilib turganini bilaman. Yana qanaqalarni tomoshabinlarimiz ham bilib olsa, mana Feruza ham to'g'ri. Gestikulyatsiya degan narsa bor, mana juda ham ko'p harakatlar. Bu degani bu sizni alaqsib o'zini aytayotgan fikrini alaqsib sizni qanaqadir boshqa narsa bilan gapirishi mumkin. Juda o'ta ko'p harakatlar bo'lsa ham, bu sizni gapirayotgan gapingizdan chalg'ib gapirganday bo'ladi. Ya'ni siz mundo olib qaraganda eshitasiz, lekin o'zi nima demoqchi bo'lganini ma'nosini yetib topishingiz ancha qiyinroq bo'ladi. Va yana men bir shunaqa narsani eshitganman. Yolg'on gapirayotgan paytda ham buni sezsa bo'lar ekan. Ko'zini qanchalik ros, ko'zini olib qochishda emas, ko'zini sizga qaramasdan boshqa joyga qarab gapirar ekan. Shu to'g'rimi? Yoki ko'z o'rnida. To'g'ri, lekin bu bilan birgalikda bitta narsani ham eslab bo'lish kerak. Bu har bir millatda o'ziga yarasha odatlari bo'ladi, ya'ni odamlar bilan gaplashayotganda. Bizani o'zbekchilikda bo'ladiki, meni ko'zimga tik qarama deyishadi-yu. Misol uchun yoshi kichkina kattalarga gapirganda tik qarashmaydi, yoki misol uchun o'g'il bola bilan qiz bola o'rtasida gapir bo'lsa, u ham tik qarash o'ziga yarasha o'sha milliy urf-odatlarini ham hisobga olish kerak bo'ladi. Misol uchun har xil millatlarda bunaqa narsalar gaplashish muomala qoidalari o'zgacha bo'ladi. Misol uchun Yaponiyada ularda hech qachon bir-biriga tik qaramaydi. Aynan balkin teskari bo'lishi mumkin. Ya'ni ko'zini pastga qaratib, bunaqa gapirayotganda bu
aynan o'zini ilk munosabatini bildiradi. A boshqa millatlarda umuman boshqacha bo'lishi. Aksincha xuddi mensim aytgandek tuyuladi. Ko'ziga tikka boqib turish bu aksincha bir ishonyapman. Menga ishonsang bo'ladi degan, to'g'ri? To'g'ri. Lola opa, mana shu bolalarda umuman kattalarda ishonch qachon yo'qoladi va uni biz qanday tiklashimiz mumkin? Agar bolalarni to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana bola maktabda yoki bog'chada o'zini bemalol his qila olmaydi. Ko'plarni orasida bemalol gapira olmaydi. Misol uchun bir xil bolalar bo'ladi, uyda bemalol she'rini aytadi. Maktabga yoki bog'chaga borganda o'zini yo'qotadi. Gapiron bilgan narsasini ham chiqarib bera olmaydi. Bu ham o'ziga ishonchni yo'qotilgan deb hisoblanadi. Yana bitta narsaga e'tibor berish kerakki, ko'p tanbihda o'sgan bola, ko'p gaplarni "sen noto'g'ri qilding, yo bunaqa emas, sen bilmaysan, yo bu bo'lmaydi" degan bunaqa muhitda o'sgan bolalar ham o'z-o'ziga ishonchi ham ancha sust bo'ladi. Ha, ko'p tanbih ham demakki ishonchini yo'qotirishga sababchi bo'ladi. Albatta, chunki bola bilmay qoladi. Men hozir shu harakat qilsam to'g'ri qilamanmi yoki noto'g'ri qilamanmi? Yana gap eshitamanmi yoki yana menga kimdir yana bir narsa tanbih beradimi deb shu fikrda o'ylagandan keyin bola o'zini yo'qotadi. O'shaning uchun bilgan narsasini ham izohlab bera olmaydi, chiqarib bera olmaydi. O'shaning uchun bu narsa me'yorida bo'lishi kerak bolada. To'g'risida ko'ryapmiz, qog'oz va ruchka. Tayyorlab qo'yganmiz. Bu kichkina test tayyorlab qo'ydim sizlarga, chunki sizlarni ish jarayoningiz juda ham murakkab bo'ladi, sizlarda ham stressli bo'ladi, sizlarda ham juda ko'p tayyorgarlik qilish kerak. Ikkita narsa tayyorladim. Xo'p. Birinchisi tafakkur azgina sinaydigan narsa. Mana shu chizilgan chiziqchani shu chiziqqa teymasdan bu chiziq bilan hech narsa qilmasdan buni kalta qilishingiz kerak. Kalta qilish kerak chiziq bilan. 5 sekund ichida qilsa bo'ladi uni bemalol. 5-4 sekund ichida? Teymasdan. Sizlar undan ham murakkab vazifalarni bajarasiz, chunki muloqotda bo'lish o'ziga yarasha. Men tayyorman, bilmadim qanchalik to'g'ri, noto'g'ri. Bu chizuvga hozir ustidan teyishim kerak emas. Yo'q. Yonida nimadir chizib qana qilib? Yonida chizishingiz mumkin. Ha, yonida chizishim mumkin. Tegida, tepasida. Lekin uni yechimi juda ham oson. Bolalarimiz, misol uchun, bolalar bilan ishlaganda ular juda tez shu ishni bajarishadi. Mana endi tekisroq chizadigan bo'lsak, mana. Demak, bu chiziqni yoniga undan uzunroq chiziq tushsangiz, bu albatta kalta bo'ladi. Ikkinchisi, bu juda ham unaqa tafakkur chuqur o'ylash shart bo'lmaydi. Bu faqat sizlarni o'zingizlarni o'ylashingizlar. Ya'ni qanchalik tez fikrlab bitta gap topa olasizlar. Dengiz degan so'z bor. Dengiz deganda, misol uchun, darrov xayolingizga nimadir keladi. Sizga ham. Shu xayolingizga kelgan fikrni bir gap bilan izohlab bersangiz. Bitta so'z bilan, bitta gap. Gap tuzasiz. Gap bilan. Dengiz so'z bilan bir gap. Meni ikkita uchta kelyapti. Yo'q, bitta. Bittasidan. Bitta. Dengiz. So'z yozib qo'yay. Iloji boricha chuqur o'ylamasdan birinchi fikr kelgan o'shani yozishingiz kerak. Bo'ldi. Hozir. Siz she'r yozyapsiz. She'r yozyapsiz. Aytilar-ku, qisqani qilonda bo'lish kerak-da. Mana birinchi xayolimga kelgan narsa shu bo'ldi. Hayoti davomida bir marta bo'lsa-da dengizda bo'lgan inson o'zini baxtliman deya ayta oladi. Juda ham chiroyli ham bo'ldi. Endi dengiz bu sho'r muzdek chuqur. Aslida, demak, dengiz to'g'risida nimani yozgan bo'lsanglar, bu aslida hayot to'g'risida sizlar o'zingizlarning munosabatingizni yozgan bo'ldingiz. Agar uni izohlash kerak bo'lsa, misol uchun, mana siz juda ham ko'p ma'no qo'ygansiz va siz hayotingizda bu kerak narsa, ya'ni hayotni juda ham yaxshi ko'rasiz. Hayotda ko'p muhim narsalar bor. Siz uchun xayol parastlar, to'g'rimi? Yo'q, endi jumchalik emas. Jumchalik emasmi? Siz misol uchun qisqa London so'zlarini yozdingiz, ya'ni mana dengiz bu sho'r muzdek chuqur. Demak, siz uchun hayot har ham
muzdek bo'lish mumkin, ham issiq bo'lish mumkin, ham o'ziga yarasha shur bo'lish mumkin. Ya'ni har xil narsalar bilan duch kelishingiz mumkin. Duch kelishingiz mumkin. Siz demak hayotingizni shunaqa tasavvur qilasiz. Yani yaxshimi bu yomon? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ya'ni mana misol uchun mana bir xil sizlarga vazifa berdim, lekin sizlar har xil bajardingiz. Bir xil kasb egasimiz deyarli. Lekin har xil chunki siz temperament, sizning temperamentingiz har xil, sizning xarakteringiz boshqa, sizning xarakteringiz boshqa. Mana shu narsa ham shu narsani ko'rsatadi. Qisqa londa i erkaklarga xos bo'lgan jihatdagi. Juda ham qiziq mashq ekan, to'g'risi menga juda ham yoqdi. Albatta Otabek, mana shu bo'sh payt bo'lganda o'zlarini oldalariga alohida borish kerak. Chunki menga juda ham yoqib qoldi bu narsalar. Rahmat Lola va tashrifingizdan juda ham xursand bo'ldik. Ajoyib suhbat uchun, qiziqarli ma'lumotlar uchun tashakkur. Sizlarga ham rahmat. Ko'rsatuvimizda endi sizni kutib qolamiz. Bugunchi esiz va xayrlashamiz. Otabek, mana vaqtimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Do'stlik haqida donolar shunday degan ekan. Do'stlik rishtalari qarindoshliknikidan ham quvvatli, chunki do'stlarni biz o'zimiz tanlaymiz, qarindoshlarni esa bizga taqdir yetkazadi. Albatta, har bir insonni hayotida sirdoshi, chin do'sti bo'lsa, bu ham qaysidir ma'noda baxtli insonlar safiga kira oladigan kimsadir. Azizlar, barchangizga sadoqatli do'st topishingizni, do'stingiz bo'lsa, uni qadrlashingizni tilab qolamiz. Yaqinlarimiz borligiga shukr qilaylik. Uzoqdagi yaqinlaringizni yo'qlang, zero ularning borligi bizning baxtimiz. Yaxshi kunlarda, yorug' yuz bilan Milliy telekanalda yana ko'rishguncha. Xayr.